Oilada qachon baxt hukmronlik qiladi? Qachonki juftliklar muhabbat tilida so'zlashsa. Taqdirlar qachon namuna bo'la oladi? Qachonki qalblarda yaxshi niyatlar va shukronalik izhorlari jaranglab tursa. Assalomu alaykum. Muhabbat qissalari teleloyihasi mamlakatimizdagi jamiki oilalar mustahkam va go'zal hayot kechirishlari tarafdoridir. Aziz teletomoshabinlar, muhabbat qissalari loyihasida yana siz sevgan va kutgan qahramonlarning sevgi tarixini so'zlashda davom etamiz va bugungi mehmonlarimiz bilan tanishing. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzatli Ibrohimov hamda ularni suyukli rafiqalari Nilufar opa. Assalomu alaykum. Loyihamizga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Deyarli 19 yili turmush qurganingizga bo'lar. Turmush qurganimizga 19 yil, lekin tanishganimizga roppa-rosa 20 yil bo'ldi. 20 yil. Demak, o'ziga xos yubiley ekan. 97-yil adashmasam, shu aynan mana shu sentyabr, oktyabr oylarida o'sha sovchi bo'lib borildi. Shu ko'rishdik, tanishdik va Nilufarning uydagilari endi bu Toshkent davlat meditsina oliygohida ta'lim olgani uchun shu qaynanam bu yil uzatmay turamiz. Agar sabr bilan poylasanglar, kutsanglar, keyingi yil xudo xohlasa uzatamiz deshgandan keyin men bajonidil rozi bo'lganman. Sababi o'sha bitta ko'rganimda unda yurak jiz etgan. Gapirgan, nafaqat jiz etgan. O'zi birinchi siz ko'rganmisiz Nilufar opamlarni yoki oyizlar shu yaqinda daryalashganmi? Onam rahmatli, men va o'sha ikkita og'ayni bitta mashinada bordik o'qishlariga, institutga bordik-da. Va onam rahmatli tushdilar-da, mashinadan yurib ketdilar. 100 metr, 150 metr masofada yurib ketyotdilar-da, u yoq tarafdan 3ta qiz kelyapti. Va 3ta qizdan bittasi Nilufarxon va o'rtog'imga hazillashib, endi bolalar o'zaro hazili bo'ladi yigitlar yigitchilikda. Haligi ana shunaqasidan bo'lsin devdim-da, bir narsa qiluvdim-da deb shu bir-birimiz bilan hazil-huzul qilardik. Shu 3ta qiz kelyotdi-da, qarab tur, to'lqin dedim. O, 3ta qizni ko'rasanmi dedim. Ha, dedi. Chetdagi kichkinasi bor-u, chochi kara esa dedim. Ana shunaqasidan bo'lsin devdim-da, deb kuldim-da, xaxolab kuldi. De, onam rahmatli shunda, mana qizlar kelayotgan bo'lsa, mundoq yoniga keldilar-da, yaqinlashib turib, bulardan bir nima so'radi. Bular bir narsa mundan nima qilishdi? Bu yerga qaramda kuldi-da, kulishdi-da, keyin onam orqaga qaytib keldilar-da. Ana shu qizni ko'rasizlar-da, ana kichkinasi bor, o'sha ekan Nilufar dedilar. Men undan oldin taxminan bir 10 sekund, 15 sekunddir, boringki 30 sekund oldin o'sha gapni aytib bo'ldimi? Mana shunaqasidan bo'lsin. Ishonch hosil qildimki, aynan shu qizligiga de. Tush mashinadan ko'rishdilar, borib ikki og'iz gaplashdim. Shu gaplashganim o'zida ham yoqdi. Ertasiga bitta qo'shnimizni mashinalarini so'radim. O'shanda borib ikki og'iz gaplashdik, boshqa qildik. Bir-birimizga bir deganda to'g'ri keldik shekilli. Men g'ururlarni maqtanib gapiraman, men umuman uchrashuvga chiqmaganman. Men uchrashganim mana. Birinchi marta ko'rganingiz? Bittada ko'rganman, bittada yoqqa. Yuragim yonadi yorim, seni sog'insam. Dilginam kuyadi jonim, seni sog'insam. Oynadan bir zum ko'z olgin, meni ham o'yla. Zor etma gel kela qolgin, jonim Jamila. Nilufar opa endi Izzat akamni o'zlariga yarasha qonun qoidalari, o'zlari aytib o'tganlaridek konstitutsiyalari bo'lgan ekan, endi baribir har bitta qizi ham qanaqadir tasavvuridagi erkak bo'ladi-da umr yo'ldosh, to'g'rimi, yoshlikdan. Shu idealga Izzat aka qanchalik mos kelganlar? Biz o'sha birinchi marta suhbatlashganimizda aytganlar, menga shu narsa yoqadi. Hayotda o'zlarini talablarini darrov qo'yganlar. O'zlarini talablarini, shartlarini desa ham bo'ladi, qo'yganlar. Mana 1 2 3 4 5 6 shunga qanaqa qaraysiz? O'ylab ko'rdim savollariga qo'ygan shartlarini qarasam, xuddi meni idealim, men o'ylagan deki xuddi shunaqa inson ekanlar. Keyin menga aytdim, men ham xuddi shu narsani xohlayman. Hayotda erkak kishi oilada birinchi o'rinda turishini, erkakning hurmati avvalambor bo'lishini, nima deb aytsalar, doimo itoat qilishni, bu juda ham men uchun katta narsa bo'lganda. Oilalari sizni oldingizga kelganlarda shu dugonalaringiz bilan nima degandilar? Familiyam aytganlar, 410-chi guruhda o'qiydigan Lutfullayeva Nilufar. Sizmisiz degan. Siz demaganlar, o'sha Lutfullayeva Nilufarni xotin topsam bo'ladi deganlar. Manman deganman. Hali-hali o'zimga
kulgili tuyuladi. Ojon kelganlar nima uyda bo'lmaganman. Rasmni ko'rsatganlar onamla. Rasmga qarab qanaqadir yuraklariga yoqqanmi? Iliqlik. Iliqlik kelganmi? Keyin o'qiyotgan joyiga borib, chetdan meni ko'rishligi kerak bo'lgan. U aslida shunaqa bo'lganki, biz bir-birimiz bilan to'qinash kelib qolganmiz edi. Keyin ular ham hech nima deya olmay qolganlar. Mana mamma Nilufar deganman. Shu oila qursam va umrimni oxirigacha sadoqat bilan shu oilani bus-butun mustahkam saqlashga harakat qilaman deb o'zimga o'zim qanaqadir ichimda bir qanaqadir va'da bo'lgandi. Lekin o'sha paytda ozgina shu qanaqadir o'sha san'atkor degan so'zga ishonchsizlik bo'lganda, Xudoga behisob shukr, shu narsani isbotladik, isbotlab kelyapmiz. Baxtli oila, baxt qasri, baxt o'zi nima degan savollarga javobni o'sha o'zimizdan jamiyatimizga ozgina bo'lsa ham ko'rsata oldik va bolalarimizni, farzandlarimizni tarbiyasida ham shu narsani ko'rsatib berishga harakat qilyapmiz. Endi mana to'y tanishgandan keyin to'yingiz 1 yildan o'tib bo'lgan ekanda, 1 yil o'tgandan keyin to'y bo'lgan ekan. Endi 1 yil ham bu kichkina muddat emas-da. Shu 1 yil mobaynida hech bahslashib, shu urushib, qarorim to'g'rimikan degan o'y xayol bo'lganmi? Qarorim to'g'riligini bilardim. Birinchisi, bir narsa gapirganimda bu narsa muhokamaga muhtoj emas. Muhtoj emas, o'rin yo'qligini ta'kidlaganda, men aynan sizlik odam, misol uchun, ochig'ini aytaman, shunaqa odam menga yoqardi. Misol uchun, erkak kishi, men bu narsa bo'ladi, men bu narsa bo'lmaydi deb qattiq qaror qabul qilishni men juda ham xohlardim deydi. Shu g'ururi baland, bir oriyatli, o'ziga yarasha bir dadil gapiradigan erkak yoqar ekan. Misol uchun, shu nuqtai nazardan bir-birimizga ma'qul bo'lganmiz. Deyarli o'sha meni formatimga to'g'ri kelgan uchun deyarli bizda qanaqadir nizo ham chiqmagan shu paytda. O'sha paytda bizani paytimizda ZAGSdan o'tish marosimi kafe restoranlarga borib qilinardi. Shu urfni men yo'q qilishga harakat qilganlardan bittasi birinchisi menman deb o'ylayman. Keyin aytdim, Nilfar dedim. Shunda shu ZAGS marosimini qilmasak, shuni o'rniga dedim, mayli endi ko'ngil uchun dedim. To'yimizdan keyin kechqurun meni oliy majlisga oldida bir o'ziga yarasha, misol uchun yurtimizni ko'rki bo'lib turgan paytlarda oliy majlis. O'sha atroflar chiroyli bo'lib, suv bor, boshqa bor. O'sha yerda bir tungi sayr qilsak-da, bo'l shuni uyimizga kirib ketsak. To'ydan keyin borganmiz, aylanganmiz, uyga kelganmiz, tamam. Bu o'sha gapimga xo'p bo'ladi. Nimani qanaqa qaror qilsangiz qabul qiling. Menga umuman qizig'i yo'q ZAGS faks degan. Va shunaqa qilib o'sha to'y, o'sha domlar orasida bo'lgan o'zbek urf-odatlariga binoan bu kanday sunnaylar bilan birga biz alohida o'sha ikki xonali uyimiz bo'lardi. O'sha alohida ikki xonali uyimizga kelin bo'lib tushganlar. Olis yo'llarda, yolg'iz tunlarda, umid yulduzim bo'lib sen porlab turasan. Sog'inchlarimda, sevinchlarimda bo'lib ishonchim sen dilimda yurasan. Sevganim seni o'zingsan, o'zingsan jonim. Bu go'zal kechalarda men bilan qolgin. Kerak bo'lsa mana sizning to'yingizda ota-onangizga ortiqcha yuk tushmagan, to'g'rimi? O'zingiz mana aytyapsiz, o'zim pul topganman, o'zimning imkoniyatim bo'lgan, o'zim hammasini tashkil qilganman. O'sha 25 yoshgacha bo'lgan oraliqda, masalan, shu men 17-18 yoshdan ham o'qib turib, ham ishlashga harakat qilganman. Sababi oilamizdagi sharoitni bilardim-da. Odam oddiy taksist bo'lib ishlaganlar, shofyor. Kechqurun 2-3lada, 4lada oyoqlari xol bo'lib, yomg'ir qorlarda kelib qolardilar, men yig'lardim o'tiribdi. Shunaqa qiynalib o'qotganlarga yarasha men o'zimga yarasha men kimdir bo'lishim kerak. Ota-onamni shu qilayotgan mehnatini yuzaga chiqarishim kerak, olib chiqishim kerak. Bular rohatda yashash kerak degan meni mamitimda katta maqsadim bo'lardi. O'sha uyimizga bitta televizor bilan bitta xolodilnik sotib olaylik Nilufar. Ertaga bu hozir ZAGS qilamiz. ZAGS shu 80-100 ta odamni o'tadi, ketadi. Lekin bizni hali yashashimiz kerak. Hali bizning oilamizdagi mana bu xolodilnik televizor bizga nima deydi? Oilamizdagi xizmat qilish kerak. O'sha uchun shu taklifimga yo'q demasdan bizdagi siz qanaqa qaror qabul qilsangiz, men roziman deb aytdim. Men roziman degan. Lekin to'g'ri, qaynanam tarafidan ozgina norozilikchilik bo'lgan. Bitta qizimga ZAGS bo'lmasligi kerak degan. Mana ham o'ziga orzu-havasim bor deb. Deganlarida o'shanda ham aqlli qaror Nilufar tarafidan qabul qilinganda, ona, menga ZAGS faks kerak emas, menga kelajak hayotim qiziqroq. Keling, mana shunaqa qilamiz deyotdilar, shunga rozi bo'laylik deb ota-onasini ko'ndirgan. Ilk o'zaro tuzgan shartnomalarimizni juda ham to'g'ri qo'l kelib qolyapti-da, shu paytgacha qo'l kelyapti. Sevgi oila uchun muhimmi?
Shu sevgi qissalarini gapirib beraman deb kelgan ekanman. Ko'rinishidan ko'ra menga ko'proq uni qalbi ko'proq yoqqan-da. Men ham o'ylayman, shu yoqtirganim uchun, qanaqadir xarakterlari yoqqani uchun, gap-so'zlari tushunchali inson bo'lganlari uchun, o'zlarini fikrlari bo'lgani uchun juda ham yoqtirganman. Tashqi qiyofa ham katta rol o'ynaydi. Agar inson o'zi yoqtirmasa, menimcha hamma narsaga rozi bo'lmaydi. Endi mana o'zingizlar aytdinglar, alohida uyga oila, yosh oila bo'lib yashashni boshlagansizlar. Endi hamma shu nima deydi, uydagi yumushlar hammasi sizlarning boshingizga tushgandek. Ertalab 8:00 8 yarim necha chiqib ketardi? Uyga chiqib ketardi. 7 da chiqardi. Kechqurun men kelgunimcha, chunki ertalab chiqib o'sha qaynana qaynataga, o'sha kelinlik vazifasini, xizmatini qilib, nonushtalarni tayyorlab, boshqa qilib o'qishiga ketardi. O'qishdan kelardi, yana xizmat qilib, kechki ovqatlarni tayyorlab, boshqa qilib va kechqurun men nechida kelsam qo'ylab o'tirishardi. Endi siz o'qishingiz ham uzoq davom etadigan o'qish deb, shuncha yumushlar bilan orasida shu dars qilishga ham vaqt topilarmidi? Iloji bo'lsa hammasiga harakat qilardim. Hammasini o'z vaqtida qilishni, chunki avvalambor kelinman, keyin bularni san'atkorning turmush o'rtog'i, hamma narsaga doim qarab turish kerak, yurishlari, turishlari baribir o'zimiz zimmamda bo'lgani uchun, undan tashqari baribir kelinlik asosiy vazifam bo'lgan. 13 yildan ortiq Toshkent davlat tibbiyot institutida o'qidim. U paytda aytganlar, oyijon rahmatli, sovchi bo'lib borganlarida onamlarga siz anaqa men, menga ishoning. Xavotir olmang. Xavotir olmang. Men qizingizlarning o'qishlarini oxirgacha olib boraman. Men va'da beraman. Qizingizlar o'qishni tugatadilar. O'shaning uchun oyijon aytganlardi, keyin onamlar unda mayli deb rozi bo'lishgan. Pastligi har kuni xumorman qaraganda ko'zimga jonlanaman mana tunlar maylad bedor Darbadaringman sani o'zingga yomon o'rading sani mani rangim somonlading dilim qonlading qaydanam jonim sevdim sani man darbadaring mani o'qishimga kelganda 6 yillik o'qishim 7-chi yili qo'shilib qolgan 7 yillik bo'lib 7 yillik bo'lib qolgan men farzandlarimni 1-2 oydan keyin o'qishga chiqib ketganman. Sababi qaynanamlar rahmatli, keyin xo'jayinimlar doim minnatda rahmat deyman. Tushunib, mayli, o'qishingni davom ettirgin, qolib ketmasin. Bolani ham boqamiz, yordam beramiz, uyga ham, yumushlarga ham hamma narsani baravar olib ket. Ikkinchi farzandim dunyoga kelgandan keyin nima qilasan? Shifokor bo'lmoqchimisan? Mukammal shifokor bo'lishing kerak deb Istiki tomonidan shunaqa tashabbus menga berildiki, davom ettirgan. Keyin men eslasiz etdim, adasi magistratura bor, 3 yillik 3 yil o'qishim kerak. Ordinatura bor, klinik ordinatura bor, unga 2 yil o'qishim kerak. U ham farzandlar ham katta bo'lyapti, o'qish ham davom etyapti. Farzandlarim 1 oylik bo'ladi, men o'qishga tushib ketaman. O'qishdan kelaman, oilaviy ishlar, farzandga qarash, bularga qarash, hayot davom etdi, o'qish ham davom etdi. Keyin meni a'lo baholar bilan magistraturani qizil, o'sha paytda qizil diplom bo'lgan, bitirganimdan keyin olib qolishdi, assistent kafedra qilib, bo'lajak shifokorlar 7-chi kurslarga dars berishni boshladim. Shu bilan dars berib yurgan paytlarimda 2 yil vaqt ichida keyin xo'jayinim chaqirdilar deb Xo'p, mana hozir dars beryapsan. Qanaqa planlar, nima qilyapsan, nimaga intilyapsan, nima qilmoqchisan? Adasi dedim, men hozir endi dedim dars beryapman. Menga yoqyapti shu kasbim. Bo'lajak shifokorlar, ular shifokorga yetib chiqishadi desam, xo'p, keyinchi dedilar. Keyin katta ordinator bo'laman, shunaqa qilib, keyin sekin davom etadi desam, sen hayotda o'zingni bir noming bo'lishini, o'z nomiga loyiq shifokor bo'lishini xohlayman. Bu uchun nima qilishing kerak degan savol berdi. Men aytdim, adasi dedim, bu uchun men aspiranturaga kirishim kerak. Aspiranturadan keyinchi deb savol berdilar. Keyin doktoranturaga kirishim kerak desam, keyinlarki, xo'p, senga qaysi yoqadi? Mana menga mana shu savolimga javob bergan. Men xolardim, faqat endi oila, bola, baribir bilasiz, oilaga katta e'tibor berilardi. Undan tashqari men qaynanali, qaynatali, baribir kelin edim. Uy yumushlari birinchi navbatda turardi, osh ovqatlar o'zimni bo'ynimda bo'lgan, qaynanamlar yordam berib turardilar.
uyda katta menda tog' bor edi. Birinchidan qaynanamli ularga ishonib topshirib ketardim. Qarab, yordam berib o'tirardilarki, hamma narsaga ko'nib, tushunib, sharoit yaratib, dalda bo'lishardi. 3-chi farzandimga homilador bo'lib qoldim. Hech esimdan chiqmaydi. Aspiranturaga, demak, siz o'qishga kirdingiz deb menga aytishdi. 12 yanvarda hech esimdan chiqmaydi. Siz homilador ekansiz degan yangilikni eshitdim. Hamma ishni yana to'g'ri keldi. Baravarga olib borishga. Domlalarimga yetdim. Endi dedim, sal sabr qilasizlar. 3 kungina boraman, roddomga boraman. Chaqaloq dunyoga keladi. Keyin bir haftadan keyin yana qaytib o'qishga chiqaman. 3-chi farzandimni mashinada ketdim o'zim. Xizmatdan charchab kelganlar. Mashinani haydab ketdim-da, keyin anaqa ketayotganda aytdim, adasi dedim, men roddomga ketyapman dedim. Men dedim, shunda stoyankaga mashinani qo'yaman dedim. O'ziz haydab joyiga qo'yib qo'yarsiz dedim. Hali kechqurun gaplasharmiz. Bular tushunmadilar. Endi charchab kelgan odam xop-xop deb qo'ydilar-da. Keyin telefon qildim. Adasi, men roddomga yetib keldim. Voy, men san bilan hazillashyapsan deb o'ylabman deyaptilar-da. Men aytdim, yo'q, adasi, ani domlaga yetib qo'ydim, bu domlaga yetib qo'ydim. Men roddomdan chiqqanimdan keyin aspiranturani minimum ekzamenlar bor, imtihonlari bor. Imtihonlarini borib topshirib kelaman desam, sen to'xtagin. Hozir qachon chiqishingni ham bilmaysan deyaptilar. Men aytdim, yo'q, ko'rasiz 5 kundan keyin. Hamma narsa reja bilan. Reja bilan. Keyin xuddi shunaqa yurib Oyjon bilan kelishdi. Bu qanaqasi men aytdim, yo'q, rejaga asosan ish tutmasak bo'lmaydi, chunki meni ishlarim qolib ketdi. Kulishgan, keyin borib xuddi shunaqa bo'ldi. O'sha kuni qizim kechki payt dunyoga keldi. Aslizoda, keyin 5 kundan keyin kasalxonadan o'sha roddomdan chiqdik. 2 kundan keyin hech esimdan chiqmaydi, chaqaloq 3 kun 4 kunlik chaqaloqni qo'llariga berdim. Adasi dedim, men kandidatskiy minimum topshirmasam bo'lmaydi. Menga 25 ta odam topshiryapti, men uchun ajilni hech kim yig'ilmaydi. Shu bilan ketdim. 1-2 soatmi, 3 soat qolib ketdim. Menimcha imtihonlarda uyga kelsam, mashinada keldim, darvozadan kirsam, qo'llarida chaqaloq, bir haftalik ko'tarib turibdi, hech esimdan chiqmaydi. Kulib turishibdi-da. Men aytdim, yig'lamadim desam, yo'q deyaptilar-da. Menki chunki homiladorlik paytimda men kitob o'qidim. Farzandim men bilan billa. Mas'uliyat juda katta. Har bitta narsani tugatish, o'qish, baravariga hammasini olib borish bir vaqtni o'zida juda ham qiyin. Lekin qilingan ekan, ovqatlar o'z vaqtida bo'lardi. Kiyim-kechaklar o'z vaqtida tayyor bo'lardi. O'z vaqtida xizmatlarga jo'natilardi. Eslasangiz agar. Hozir love story degan narsa moda bo'lib ketgan-ku. Biz mana misol uchun yillar davomida erishdik. Tog' yon bag'rlaridami, qatlarda dam olishlarda, shunda etbetlarda rasmga tushganmiz va o'sha oilaviy etbetlarga borganimizda ana o'sha haqiqiy bir romantik rasmli, haqiqiy bir bizani love story ana o'sha narsada. To'ydan oldin nog'ora chalib hali yo'q narsaga odamlardan bir ko'z qilmasdi. To'yi ixchamgina qilib, kichkinagina qilib, chiroyli qilib o'tkazib, to'ydan keyin o'sha topgan oilani ro'zg'orni bir qotirib, nima deydi, ro'zg'or bus-butun qilib qo'yish bu erkin vazifasi. Mana masalan, sizlar to'yingizda nechta san'atkor bo'lgan? Mani to'yimda nola guruhi dijur bo'lgan. Valijon Shamshiyev birro kelgan bo'ldi. Juda ham fayzli to'y bo'lgan. Ilgari shu to'yxonalarda, ayniqsa shu o'zbekona mahallalarda, xonadonlarda bo'ladigan to'y boshqacha fayz bilan o'tardi. Farzandlar haqida gaplashsak, 3 nafar bir-biridan aqlli, chiroyli farzandlaringiz bor va adashmasam, katta farzandingiz 18 yosh, ya'ni hademi sizlar ham uyingizda suv ichkutasizlar. Doda bu degan maqomlarga erishishni orzu qilyapmiz. Har bitta ota-ona farzandini o'stirib, ulg'ayib, ko'z qorachig'idek asrab avvalo katta qilgandan keyin baribir o'sha dodajon, buvijon degan o'zi nabirasidan eshitish xolidi va nabira ko'rish xolidi. Biz ham qizimiz mana 18 ga chiqdi, o'g'limiz xudo xolisi bu yil 16 ga chiqadi. Xudo xohlasa Madinaxon qizimiz 18 ga chiqdi. Endi nasibsa bir yaxshi joy chiqsa albatta uzatamiz va o'zimiz orzu qilgandek onajonisi bilan o'sha dodajon, buvijon degan kunlarni ko'rsak, menimcha bu ham bir o'sha baxtni yana bir o'sha keyingi pog'onalardan bittasi deb o'ylayman. Endi hali o'qitsiz kerak, yana avvalambor har bir inson qanaqadir o'zini bitta kasb egasi bo'lsa, qachondir qatadir hayotda kerak bo'ladi. Hozir tilga qiziqishadi farzandlarimiz. Bilasizmi, Nilfarxon? Mana shu o'zligiga tashab qo'yganmiz-da, misol uchun
o'zi tanlasin. Biz mamnaqa bo'lasan, bunaqa bo'lasan deb unga to'g'ri tavsiya berishimiz mumkin, yo'l-yo'li ko'rsatishimiz mumkin. Lekin aynan o'zi gapirsin deymiz, o'zidan chiqsin. Ada men mana shu ish qilmoqchiman, mamnaqa bo'lmoqchiman, buni qilmoqchiman desa, keyin sekin sharoitlarni yaratib berishga harakat qilaman. Balki u anaqaga ham bog'liqmi? O'zining ustida ko'p ishlaydi. Masalan, uchun psixologik kitoblar ko'p o'qiydi. O'zligini ustida ishlashadi yoki men ularga o'tirib, masalan, kitob o'qigan demayman, o'zi menga yetadi. Har bir farzandlardan ham bir nimani olishimiz kerak. Shu kena ham har doim kitob o'qish bilan band bo'lganliklar uchun hech bir aytib ham qolmasanglar kerak. Opang qani deb qolsam-chi, tepadalar deydi. Keyin kino bir pas televizor ko'rib o'tiridimda o'tirsam yo'q bo'lib qoladi. Ha, sa kitob o'qiyotgan bo'ladi. Endi Nilufar yetishib qolish, yetishib qolmasligimiz ochiq gap aytish kerak. Ani men urushmayman, biz juda ham yaxshi yashayapmiz, baxtli. Men ko'pchilik gaplarda ochiq gap aytdim. Odam hamma narsaga murosiga borish kerak-da, hamma narsada murosiga borish kerak. Misol uchun nimadir bo'ldi uyda. Men ham misol uchun issiq jonman. Ko'chadan shunaqa asabiylashib keladigan paytlarim bo'ladi. Bu o'shani biladi-ku. Mani obdan sovishim mufoylaydi yoki boshqacha murosa qiladi yoki boshqa misolchi jahl ustida bir narsa deb qo'ysam javob qaytarmaydi. Hattoki shunaqa paytlar bo'lganki, o'zimni aybimni bilib turib, qattadir noto'g'ri shu qadam tashab qo'yganimni yoki dilini ortib qo'yganimni bilib turib, oradan 3 kundir, 4 kundir, 5 kundir o'tib, misolchi borib, "Shu kun noto'g'ri seni nohaq xafa qilib qo'ydim" degan paytlarim ham bo'lgan. Menga yengil bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bunga qiyin bo'lgan. Lekin bu o'sha narsa bilan hisoblashib, o'sha narsaga rozi bo'lib yashab kelyapti. Shuning uchun baxtliman. O'sha meni har bitta ipidan ninasigacha bo'lgan kamko'stimni bekitib, mana 20 yil bo'layotgan bo'lsa tanishganimda, ming yildan beri biladigan dedi. Bu ayolni Alloh taolo nazarimda men uchun yaratgan. Xafa qilmagin qizlarni, yig'latma bu ko'zlarni, doim asrab avayla go'yoki yulduzlarni. Xafa qilmagin qizlarni, yig'latma bu ko'zlarni, doim asrab avayla go'yoki yulduzlarni. Birinchi maslahati sizdan so'ramoqchiman. Mana shu maqomga, mana shu darajaga yetib kelish uchun nimalar qilish kerakligini tavsiya qilasiz, maslahat berasiz yoshlarimizga? Avvalambor sabrli bo'lish kerak inson. Hamma narsaga to'g'ri ko'z bilan qarash kerak, ishonch. Eng yaxshi ko'rgan so'zim xo'p bo'ladi. Piyola qora bo'lishi mumkin, turganda yoki qizil bo'lishi mumkin. Xo'jayinimizdan, misolchi xo'jayinim ko'zlariga oq ko'rindim, oq. Demak, oq. Har bir insonning o'zining tabiati bo'ladi. Demak, meni xo'jayinimga, misol uchun, shu narsa yoqmaydi. O'sha narsani qilmaslikka harakat qilardim. Yolg'on gapirish, misol uchun, yoqmaydi. Faqat to'g'ri so'z bo'lish, haqiqat bo'lish, hamma narsani aytganlardek qilish. Yosh oilalarga ham shunaqa maslahat berardim. Iloji bo'lsa, haqiqatgo'y bo'lish, hamma narsani o'z vaqtida amalga oshirish. Oilada men bilishimcha baribir ayol kishi pastroq kelishi kerak, chunki erkak kishi bir yonadi, keyin o'chadi. Boricha qabul qilish kerak. Shunaqa qadam qo'yish kerakki, noto'g'ri qadam bo'lmasin. Faqat to'g'ri va oldinga qarab qadam qo'yish kerak. Fikrni avvalambor to'g'ri qabul qilish kerak. Ko'rsatuvimizda nomi muhabbat qissalari deb ataladi. Endi muhabbat haqida juda ko'p qo'shiqlar kuylagansiz. Lekin bugungi nazarimda mavzuimizga yaqin bo'lgan tarona bu Muhabbatimsan deb nomlangan tarona. Endi so'nggi savolim, sir bo'lmasa shu qo'shiqni kimga degansiz? Yasharman qarlaqsa seni yod etdim. Sog'inchda qanotsiz qo'shiqlar aytdim. Dunyoda topganim bor misotimsan. Bu qo'shiq aynan hech kimga atalmagan. Ibrohim akamga shu murojaat qilganimizda, yaxshi sevgi haqida shu sokin qo'shiq qilaylik deganimizda shu she'rni berganlar, Muhabbatimsanni. Va she'r biz o'ylaganimizdagi chiqqan va Ruslan Sharipov ham yolg'on bo'lmasa bir 2 soat davomida shu musiqani yaratganlar. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. An'anaga muvofiq ko'rsatuvimiz hamkori Shadozi to'y liboslari salonidan sizga kichkina bir sovg'a, esdalik uchun. Rahmat. Niyatim, tilagim
Mana shunday chiroyli oilalarga ko'z tegmasin. O'rnak bo'ladigan darajadagi hayot, qolaversa chiroyli farzandlarning ota-onasi bo'lib kelmoqdasiz. Xudo xohlasa, endigina mana 20 yil bo'pti bir-biringizni taniganingizga. Bundan ham ko'p yillar davomida bir-biringizni sevib, sevilib, namuna bo'lib yashab kelinglar. Iloyim aytganingiz kelsin. Katta rahmat. Aziz teletomoshabinlar, shuning bilan muhabbat qissalari teleloyihasining navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Yana ko'rishguncha. Xayr.